Assalomu alaykum, Avtosvita obunachilar. Bugun navbatdagi savdomiz 2026-yil 7-maydan savdomiz o'zimizni qudamiz Amir akaga Nexia 2 1 16 ishlab chiqarilgan. Buni videoga qo'ydik, reklama etib 60 million so'm kelishadi deb. Amir akam o'zini quda bo'lganga 52 million so'mga naqd pulga berdik. Amir aka, nasib etsin. Rahmat. Yaxshi kunlar. Sizlar ham yaxshi yashaysiz. Kelaversinmi Avtositiga? Kelaversin bemalol. Ha. Mana, Xudoga shukur, родной краска mashina. Oldik, mana Xudo xohlasa oqdi. Tekshirtirdingiz, ko'rdingiz, haydab ko'rdingiz. Ava, bari yaxshi. Законный bersan. Ava, bu men oldidan bolalar emas masalan. Avtositida xizmatdamiz, naqd pul, kredit, partiyaga savdo etamiz, kelaversizlar. Hadidin shu. Undan boshqa mashinalarimiz bor, kelaverasiz, xudo xohlasa. Barter, avtokredit ozroq internetda qarashib turib beraveramiz mana. Mana bari mana shu ichkarida bor. Kimda shunday mashinalar bo'ladigan bo'lsa, sotib olamiz, sotib olib beramiz. Shunda xizmatdan yo'l qo'yib, bemalol aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi, do'stlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.